Alaykum, hurmatli xaridorlar. Kimki 9 ga ol, 8 ga ol kirmoshina olgan bo'lsa, bu videoni o'tkazib olish tavsiya beramiz. Chunki afsuslanib qolishlaringiz ham mumkin. Olmagan akalar, bitta videoni ko'rib e'tibor beramiz, akalar. 9 kilodan Sirius kirmoshinkalarimiz kelib qoldi, akalar. 9 kilolik bo'ladi. Общий ichida nasoslargacha bo'ladi, suv chiqarish nasoslari, modellari birinchi Sirius bo'ladi, akalar. Uni yopiq holatda, yosh bolalar tegmasligi uchun ochiq holatda qo'ysangiz ham bo'ladi. Полностью temirli bo'ladi. O'zini mana ikki tarafi ham temirli. Zanglab qoladigan unaqa variant bo'lmaydi bularda. Официальный 3 yil garantiyasi bo'ladi. Mana xo'sh, ko'radigan bo'lsangiz, bakteriyalarni o'ldirib beradi, akalar. Narxlar juda arzon narxga tushib qoldi, akalar. 9 kilolik. Общий oynali bo'ladi. Xo'sh, brend 9 kilo, akalar. Ko'radigan bo'lsalaringiz, bunaqa kir moshinni hamma bozorlarda 1 million 500, 1 million 600 ga sotayotgan bir paytda, aka, bizlarda bunaqa kir moshinalar atiga 1 million 250 ming so'm. Ulgurib qolamiz. Narxlari arzon narxlarda cheklangan.